Bu mansardi bu. Mansardini ham qo'shib beryaptilar. Pastda 3 xona, o'zi 5 xonali, kvadrati ham katta novostroyka, 5 etajli domda 5-etajli. Mansarddan hozir 5-etajga tushamiz. Cheramushkada turibmiz. Mana bu tomonimiz ponni plashatka detskiylari bilan bu 6 metrli verandasi. Bu mehmonxona ham bo'ladi. Eshigimiz borda, koridorlar juda ham chiroyli. To'g'rida sanuzel, tepaga ham sanuzel qilsangiz bo'ladi. Xo'p, mana bu Spanligimiz tashqariga qaragan. Mana yerda balkoni bor. Mana balkondan shuni chiqishimizga 24-bog'cha, 13-maktab. Cheramushka, Marg'ilonda cheramushkasida 13-maktabda oldida novostroyka so'raganlar jo'natib qo'yamiz. Narxini 33 ming deyaptilar. Kvadratini ekranga yozib qo'yilyapti. Passiv opitsiyaniyaga bemalol telefon qilaverasizlar. Mana shunaqa joy so'raganlar bo'lsa, jo'natib qo'yamiz. Baraka qilamiz. Pastki raqamli telefon o'zimiz olib kelib ko'rsatamiz. Mana shunday chiroyli joy so'rashni davom etib tursalar, biz ham chiqarishni davom etamiz. Podpiskalar kesdan chiqmasin.